Demek endi bugünkü dersimizin asosiy kısmı bo'lgan dashboard'ni yaratishga o'tamiz. Oynaning quyi kısmında, demek bu yerda ikkinchida turadi bu menu new dashboard deb nomlangan. Shu menuga bosamiz. Va bizda shu ko'rinishdagi, demak, oq holatdagi, ya'ni dashboard paydo bo'ldi. Dashboard yaratishda eng e'tibor berish kerak bo'lgan narsalardan biri bu, demak, dashboardning ölçümleri hisoblanadi. Oynanın çap tarafında, demek size deb nomlangan joydan biz demek dashboardni ko'rinishini yoki bo'lmasam hajmini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi, katta kichikligini. Demek odatda, demek dashboardlarimiz, demek dashboard yaratishda e'tibor berish kerak bo'lgan narsalardan eng asosiysi bu. Bu dashboardning o'lchamlari hisoblanadi. Odatda dashboardlarga, demak, generic desktop deb nomlangan o'lchamni ishlataman shaxsan o'zim, chunki bu, demak, bizga uzun diagonaliga uzun bo'lgan ish maydonini beradi va yaratgan grafiklarimiz ushbu dashboardda juda ham chiroyli ko'rinishda ifoda etilishi mumkin. Shuning uchun generic desktop deb nomlangan, demak, dashboardni o'lchamlarini tavsiya etaman. Demak, dashboard yaratishda kerakli bo'lgan maslahatlarim ushbulardan iborat. Demak, birinchi o'rinda biz dashboardni kimga yaratayotganligimizni bilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni dashboard biznes egalariga yoki bo'lmasam bizdan yuqori lavozimdagi menejerlarga yoki kompaniya direktorlariga kimga, demak, dashboardni yaratayotganligimizni bilishimiz kerak bo'ladi. Bundan so'ng esa, demak, dashboardni o'lchamlariga yaxshi e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Bundan keyingi masala esa, demak, grafiklarni joylash, ya'ni layout. Grafiklarni qanday joylasak, demak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu narsa ham bu, demak, bu ham juda ham muhim hisoblanadi. Bundan keyin demak, ranglarni bir xilligi, ya'ni bugungi darsimizda biz sizlar bilan asosiy urg'uni, demak, foydaga berdik. Ko'rib turgan o'zingiz ko'rib o'tganingizdek, demak, birinchi va ikkinchi hamda uchinchi, demak, grafiklarimizda biz foyda va zararni qizil va yashil ranglar bilan belgilab oldik. Bu o'quvchiga, ya'ni kuzatuvchiga osonlik yaratish uchun, demak, har bitta grafikimiz, demak, bir xil ranglardan, bir xil mavzuda bo'lsa, bir xil ranglardan foydalanganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki dashboardga qaragan holatda kuzatuvchi anglashi mumkin bo'ladiki, qizil ranglar zarar, yashil ranglar esa foyda ekanligini, demak, bir bemalol anglashi mumkin bo'ladi. Undan tashqari, dashboardimizni iloji boricha interaktiv qilishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Interaktiv deganda, demak, nimani nazarda tutyapmiz? Demak, kuzatuvchilar xuddi inson va kompyuter o'rtasidagi muloqotga o'xshab turib, demak, kuzatuvchi va dashboard o'rtasida ham, demak, muomala bo'lishi kerak hisoblanadi. Bu, demak, biz o'tkazayotgan prezentatsiya bo'ladigan bo'lsa, prezentatsiyani juda ham lively, ya'ni jonli o'tishiga olib keladi. Bu juda ham yaxshi. Demak, keling, endi dashboardni yaratishni boshlaymiz. Buning uchun oynaning chap tarafida, ya'ni sheets deb nomlangan joyda joylashgan, demak, uch xil grafikni ko'rishimiz mumkin. Demak, ushbu grafiklarni biz oynaning o'ng tarafiga olib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun, demak, profit by category'dan boshlasak, buni ishlaymiz va ushbu oynaga joylashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi grafikimiz dashboardda paydo bo'ldi. Demak, bu yerda legendni ko'rishimiz mumkin, ya'ni nima profit va qaysi rang profitni va qaysi rang, demak, zararni anglatishini bu yerda ko'rsatib o'tadi. Demak, buni biz уже bilib oldik, shuning uchun ham buni bizga keragi yo'q. Va ko'rib turganingizdek, bizda birinchi grafikimiz, demak, dashboardda paydo bo'ldi. Bu yerda ko'rinishni o'zgartirishimiz uchun, ya'ni ushbu
grafikni to'liq oynaga joylashimiz uchun yana o'sha standard, ya'ni view ni o'zgartiramiz. Bu yerda entire view deb nomlangan menyuni tanlaymiz va bizning grafikimiz dashboardni demak qoplab oldi. Endi ikkinchi grafikni ham joylashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda profit by state. Ya'ni ikkinchi grafikni dashboardga olib o'tishimiz bilan ko'rganingizdek, bizga turli xil demak maslahatlar tablo dasturi orqali beriladi grafikni qayerga joylash bo'yicha. Ya'ni biz buni dashboardning o'ng tarafiga joylaymiz. Yana o'sha demak profit legendini biz olib tashlaymiz bu yerda. Chunki nima profit, nima zarar ekanligini biz bilamiz. Xo'p. Va uchinchi grafikimizni ham dashboardga olib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Keling biz buni demak ushbu xaritaning bu qismiga joylaymiz. Va yana ushbu legendani olib tashlaymiz. Aziz do'stlar, bizda mana shu ko'rinishdagi dashboard paydo bo'ldi. Demak, bunga yana ham bir pardoz berishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda biz demak, title'larni har bir grafikning nomlanishini belgitib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, chiroyli ko'rinishdagi dashboard hosil bo'ldi. Mana endi xaritamiz ham chiroyli ko'rinishda. Uning quyi qismida esa demak mahsulot, sotilgan mahsulotlar va eng ko'p zararda chiqqan ishlab chiqaruvchilarni ko'rishimiz mumkin. Demak bu yerda endi profit emas, balki zararni belgilaydi. Aytib o'tganimizdek, biz qizil va yashil ranglardan foydalandik. Ranglar uyg'unligini ham ushbu joyda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, keling endi dashboard yaratishda demak boshida berib o'tilgan maqsadlarga qaytsak, bu yerda biz demak bizning kuzatuvchilarimiz kim ekanligini demak inobatga oldik. Undan tashqari biz bu yerda demak grafiklarni o'lchamlariga ham e'tibor berdik. Bundan tashqari ranglar uyg'unligini ham ko'rib turishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek demak ranglar uyg'unligini ta'minladik. Va o'sha yerda demak dashboardni interaktiv qilish haqidagi maslahatni berib o'tgan edi. Bu degani nima degani? Bu degani demak ushbu uch grafikdan qaysi birining demak bu yerda demak subkategoriyalarga yoki kategoriyalarga bosganimizda demak dashboardimizning boshqa qismida joylashgan ushbu ikki grafik ham bunga ya'ni reaksiya ko'rsatishi kerak bo'ladi. Ya'ni kategoriyalarni tanlaganimizda bu yoqdagi demak grafiklarimiz ham demak o'zgarishi kerak bo'ladi. Shu interaktiv qilish nazarda tutgan edi. Buning uchun demak oson yo'li demak birinchi grafikka o'tamiz va bu yerdan mana bu ko'rib turganingizdek filter demak buyrug'ini bajaruvchi ushbu ikonkani bosamiz va bu oq ko'rinishga keladi. Bu degani demak biz ushbu ma'lumotlarni siz ko'rib turgan demak yaratgan dashboardimizda demak filter bo'lib ishlashini ta'minladik. Ya'ni bu yerda keling furniture'ga yani masalan chair'ga bosadigan bo'lsak oynaning chap tarafida demak ushbu ikki grafik ham bunga reaksiya ko'rsatadi. Lekin xaritaga bosadigan bo'lsak bu ikki demak grafik reaksiya ko'rsatmayapti. Buning uchun ham xuddi o'sha demak filter buyrug'ini berishimiz kerak bo'ladi. Mana endi bemalol interaktiv dashboarddan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Qaysi bir shtatga boshimizdan qat'iy nazar, bu yerda ikkita grafik, demak, o'zi reaksiya ko'rsatadi.